Kızlarga ta'lim tarbiya berayotganda ayniqsa otalar qizim, hayot doimiy bir xilda ketavermaydi. Bizni xonadonimizda mana yaxshi yashayapsiz. Alloh bizga rizqimizni sal farovonroq qilib beribdi. Qaysidir xonadonga mehmon ertaga shu turmushga chiqib borasiz, boshqa xonadonning egasi bo'lasiz. Pastu balantiga sabr qiling, yo'qchilikka sabr qiling. Hech qachon, hech qachon eringizga spiskani berib, er, xo'jayin, falonchi aka yoki sayyidim yoki bula kim bo'lsalar ham, nima deb chaqirsa ham, mana bu ro'yxat. Men bilmayman, nima qilib bo'lsa ham top kelasiz demang. Ko'zimni quvonchi bo'lgan erkatoy qizim, eringizga bunaqangi shart qo'ymang. Ertalab ishga chiqib ketayotganda xo'jayin, biz dunyodagi ochlikka, qiyinchilikka, mashaqqatga, sovuqqa, kiyimsizlikka hammasiga chidaymiz. Sabr qilamiz. Lekin bizni jasadimizga kirgan bir tomchi suv, luqma, harom taom jasadimizga kirsa va o'sha sabab do'zaxni olovida Alloh kuydirsa, yondirsa, biz unga chidamaymiz endi. Shuning uchun bizga top kelayotgan pulingiz doim halol bo'lsin. Xaladiningni to'ldirib tashamang, mayli. Qattiqdan bo'lsa ham yeyveramiz, bir pela suv bilan. Lekin haloldan topib keling, deng qizim deb qizlarga o'rgatish kerak. Aksincha, uyda nimadir yetishmovchilikdan shikoyat qilib kelsa, bechora kiyovni aybdor, yomonotliq topmaydi, dangasa, shu ishi yoqmas va hokazo va hokazo. Ishlamasa uyda yotaversin, mayli. Lekin harom ko'tarib kelmasin. Juda ham qattiq e'tibor berishimiz kerak.